Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanali obunachilari. Qo'qondagi do'konimizga ko'pchilik ustakalarimiz so'rashgan Wagner apparatlarimizdan, ya'ni kraska, lak, emulsiya sepish uchun apparatlarimizdan yetib kelgan. Ushbu apparatlarimiz 20 litrdan 45 litrgacha kraska yoki emulsiyani sepishga mo'ljallangan. Bu apparatlarimiz hozir to'liq obzorlari bilan narxlari bilan chiqarib ketamiz. Video boshida manzilimizni eslatamiz. Manzilimiz Qo'qon shahrida joylashgan. Kimda kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol ekran osti nomerlarimizni qoldirib ketamiz. Aloqaga chiqishlaring mumkin. Ko'rib turgan apparatlaring motorlari 1200 vatlikdan boshlanib 7500 vatlikgacha davom etadi. 1 minutda eng kichkinasi 20 litr, eng kattasi esa 45 litrgacha sepishga mo'ljallangan apparatlarimiz bo'ladi. Garantiyalar 6 oyga beriladi. Har bir apparatimiz komplektida shlankasi bo'ladi. 13 metrli original trosli shlankasi bo'ladi. Undan tashqari pistoleti bo'ladi, professional pistolet. Uchida nasadkalari bilan komplekt holatda. Pistoletini uzaytirish uchun 50 santimetrlik nasadkasi qo'shib beriladi. Ya'ni buni qo'ysalaring, patologlarga sepsalaring bo'laveradi, lisa qo'ymasdan ishlatasizlar apparatimizni. Bu apparatlarimiz shlankasini 50 metrgacha uzaytirsalaring, sepish uchun mo'ljallangan. O'zida davleniya datchiklari, obratniy datchiklari hamma yoqqa joylashtirilgan. Apparatlarimizga keladigan bo'lsak, mana ko'rishlaring mumkin. Eng kattalari 7500 vatli 1 minutda 45 litrdan sepadi. 5800 vatligi 1 minutda 40 litr sepishga mo'ljallangan bo'ladi bu apparatimiz. Mana birkalarini o'ziga ko'rsatamiz. 5800 vat 1 litr maksimalni 40 litr sepishga mo'ljallangan 1 soatda. 4500 vatligi, 4800 vatligi, 5200 vatligi, 5500 vatliklari bor. Narxlarga keladigan bo'lsak, narxlari hop, eng kichkinasi 220 dollar, 270 dollar, 310 dollar, 320 dollar va eng maksimalisi 350 dollargacha eng kattalari davom etadi. Hop, 220 dollardan 350 dollargacha apparatlarimiz hammasini komplektida 13 metrli shlanka, original pistolet va pistolet nasadkasi. Undan tashqari hammasini komplektda salninglari bor, kesalaring bonus tarzida qo'shib beriladi. Apparatlarimizga 6 oy garantiya beriladi. Motori ovozsiz ishlaydi. Oldingi kompressorlar ovoz bilan ishlagani uchun bu safar o'zgartirish kirgizilib, motori admotkali motor bo'ladi, kondensatorlari bor, 190 voltda ham bemalol ishlasalaring bo'laveradi. Tokka suqib qo'yasizlar, umuman ovozi borligi bilinmaydi. O'shaning uchun ko'pchilik ustakalarimiz mana shuni olib xarid qilishyapti. Ham sifatli, ham ishi tez bajariladi. Kimga qiziq bo'lsa, ekran ostidagi nomerlarga aloqaga chiqib turib, bog'lanib kelib, Qo'qondagi do'konimizdan xarid qilib ketishlaring mumkin. Apparatlarimizga 6 oyga garantiya beriladi. Videoga like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Kimga shu apparatlarimiz ishlashi qiziq bo'lsa, kanalimizga o'tsalaring, ishlatilgan videolarni qo'yib qo'yilgan. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat.